بنیاد اپتم. یلر دوام ده. هر برامز نشانجمز ناخلب ملی فدرات لرمز نسقلب خالگن خالده خزمت کرسد که نمکده. Boshladingiz mi? Oilangiz davrasida vaqtingizni maroqli o'tkazmoqchimisiz? Do'stlaringiz bilan dam olmoqchimisiz? Yokida o'zingizning shaxsiy biznesingiz, ya'ni oziq-ovqat do'koningiz bormi? Unda bizning mahsulotlarimiz aynan siz uchun. Bunyod optim har qanday vaziyatda siz bilan birga.